Hamaga salom. Hozirgi video roligida Ozodbek Nazarbekov haqida bilib olasiz. Ozodbek Nazarbekov Ahmadovich 1974-yil mayda Andijon viloyati Shahrixon tumanida tug'ilgan. 1994-yildan qo'shiqchilik san'ati bo'yicha o'z ijodiy faoliyatini boshlagan. 2002-yildan buyon O'zbeknavo estrada birlashmasida yakkaxon xonanda sifatida faoliyat yuritadi. Ozodbek Nazarbekov 1994-yildan Respublika miqyosidagi davlat tadbirlarida O'zbekiston Respublikasi Navro'z, Umumxalq bayrami va Mustaqillik bayramlarida faol ishtirok etib kelmoqda. Respublikamizning barcha viloyatlarida o'zining yakkaxon konsert dasturlarini namoyish etgan. 2003-yil 22-iyunda Turkiston saroyida Oydin kechalar deb nomlangan yakkaxon konsert dasturini 2005-yil 15-16 aprelda esa Xalqlar do'stligi saroyida Yuragimdan kuylaganim sen deb nomlangan konsertini 2006-yil 12-13-14-15-16-17 aprel kunlari Sening darding 2007-yil 7-apreldan 14-aprelga qadar Didor Shirin 2008-yil aprelda Jondan Aziz 1-2-3-4-avgustda Yaprog'imiz Azim Chinorning 2009-yil 4-apreldan 24-aprelga qadar Mushtarak Manzil 2010-yil 5-apreldan 23-aprelgacha Qadamlar Hikmati deb nomlangan konsert dasturlarini o'z muxlislariga taqdim etdi. Xonandaning shu kungacha 11 ta audio, 8 ta video, kaseta va disk to'plamlari yozilib sotuvga chiqarilgan. Ozodbek Nazarbekov 2003-2007-yillarda Manon Uyg'ur nomidagi san'at oliygohining talabasi bo'ldi. Hozirgi kunda mazkur oliygohning magistratura bosqichida tahsil olmoqda. U 2007-yil oliy mukofotlardan biri O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist unvoni bilan taqdirlandi. 2010-yil El Yurtning yuksak mukofoti O'zbekiston xalq artisti unvoniga sazovor bo'ldi. 2010-yil musiqa va televizyon nominatsiyasi MTVA 2010 taqdimotida yilning eng yaxshi erkak xonandasi mukofotini qo'lga kiritdi. Videoroligimiz sizga yoqgan bo'lsa, like bosing va kanalga obuna bo'lishni unutmang. Xayr, salomat bo'ling.